so'nggi yillarda yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida bir qator chora tadbirlar amalga oshirib kelinayotgan bo'lishiga qaramasdan hamongacha o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari soni kamaymayotganligi prezidentimiz tomonidan ham alohida ta'kidlanib avtomobil yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash tizimini tubdan isloq qilish zarurligi lozimligi haqida so'z yuritdilar xususan bu borada izchil chora tadbirlarni amalga oshirish maqsadida joriy yilning 4 aprel kuni o'zbekiston respublikasi prezidentining avto avtomobil yo'llarda inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlar to'g'risidagi bir yuz to'qsoninchi sonli qarori qabul qilindi xususan yo'l infratuzilmasini harakat xavfsizligini ta'minlashning zamonaviy talablariga to'liq muvofiqlashtirish ushbu sohadagi qoidabuzarliklarning barvaqt profilaktikasiga yo'naltirilgan samarali tizimni yo'lga qo'yish shuningdek inson omilini istisno qiluvchi raqamli texnologiyalarni keng joriy etish talab etiladi qarorga binoan ikki ming -20, yigirma ikkinchi ikki ming yigirma beshinchi yillarda o'zbekiston respublikasida jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimini rivojlantirish strategiyasiga muvofiq shuningdek yangi o'zbekiston sharoitida avtomobil yo'llarida inson hayoti va sog'ligini har qanday hodisa lardan kafolatli himoya qilish maqsadida avtomobil yo'llari infratuzilmasini takomillashtirish va ularning sifatini yaxshilash yo'l harakati ishtirokchilarining piyoda jamoat transporti velotransport avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanishi uchun ishonchli shart sharoitlar yaratish haydovchilarni tayyorlash qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimiga innovatsion pedagogik texnologiyalarni joriy qilgan holda o'quv jarayonini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish haydovchi va piyodalarning yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini oshirish har qanday qoidabuzarlik uchun jazo muqarrarligini ta'minlash kabi bir qator yo'nalishlar aniq ko'rsatilib mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning dolzarb yo'nalishlari etib belgilandi endilikda prezidentimizning mazkur qarori ijrosini ta'minlash maqsadida xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ham qarorda ko'rsatilgan topshiriqlar ijrosining amaliy ifodasi sifatida soha xodimlari tomonidan viloyat hududida piyoda va haydovchilarning harakatlanish madaniyatini oshirishga qaratilgan izchil chora tadbirlar bilan bir qatorda haydovchilarni tayyorlash kurslariga tashrif buyurilib o'quvchilarning sifatli va to'g'ri bilim ko'nikmalar olishlari nazorat qilinmoqda xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bu boradagi ishlar izchillik bilan davom etadi